Men sizlar güzel sözlarinizdan sonra hayollarni endi yaxshi gaplardan sonra Hazrati bobomizni bir duolari esimga keldi. Shuni ular u hayotda, u zamonda ko'proq o'z yozishlarini, hayollarini o'ylanishlari uchun yozgan edi. Va biz bu iftixor bizlarga bo'ldi, G'afurullo bu nihoyasiga hammamiz birga yig'ilib va sizlarni ham boshlaringizga bularning 290 tug'ilgan kunini jashn olamiz. Hammamizga qutlug' bo'lsin. Endi ham 290 yildan sonra Hazrati bobomiz nevaralarini bir joyga yig'di. Amin. İnşallah ki bundan sonra ham birbirimize destek verip, yig'ilishib, yamaçımıza taqdim. Rahmat sizlarga.